Nimaga tik turgan holda suv ichmaslik kerak? Suv to'g'ridan to'g'ri oshqozonga o'tib ketganligi sababli kerakli oziq moddalari va vitaminlar jigar va ovqat hazm qilish tizimiga yetib bormaydi. Buning sababi shundaki, siz tik turgan holda suv ichganingizda suv juda tez oshqozonga tushadi va bu holat o'pka va yurak faoliyatiga yomon ta'sir qilishi mumkin. Bundan tashqari, tik turgan holda suv ichish chanqog'ingizni qondirmaydi. O'tirgan holda suv ichish ozuqa moddalari miyaga yetib borishini ta'minlaydi va uning faolligini oshiradi. Bundan tashqari, u oshqozon hazm qilishini yaxshilaydi.